Nexia 2 bor mana sotiladigan yili 2009-yil 1.6 motor. Konsena gidravlikasi yok, metani bor ekan. Mana aylantirib ko'rsataman. 50 million deyil yaptı, 45 milyon 200 minge bermagan. 45 milyon 200 savda bo'lgan bermagan. Baloni ham holati o'rtacha ekan. Kraskalari keladigan bo'lsa katta kraska yok, kichkina petnolari bor deyil yaptı. Bu maşın saloni prosto ekan. Bu nima qilingan? Bundaqa buyog'i koja, buyog'i material qilib chiqol qilingan ekan. Bu tarafni ko'ramiz oldini, mana prosto salon mexanik. Mexanika Pionera magnitofoni bor. Pulti ham bor ekan, mana oddiyroq bo'lsa ham zaten pulti bor. Hop. 435 000 km yurgan probega. Yana nimalari bor ekan mana. Mana shu. Buni faqat naqdmi yo variantsa bo'ladimi aka? 2.5 bo'lsa, bu yog'ini gaplashsa bo'ladi. Boshidan 2.5 ming berib, kengalsa bo'ladi. 52 deya. Xo'p, mana shunaqa variantsa bo'ladi. Telefon nomeringiz ating aka. 93lik 794 52 36. Mana suyagini ham ko'ringlar, mana. Butun bu tarafdancha ko'rinmaydi. Nexia 1 bor ekan, yili 2001-yil. Sonus propan qo'yilgan. Mana bunda ko'ramiz. Salon qilingan. 2 million deyilyapti. Baloni holati o'rtacha. 36 millionga berilmagan. 2 million deyilyapti. Kraska bo'lgan ekan, bir ikkita joyi kraska ko'chgan uchun mana. Orqa bagaj, bu yerda tayin ko'ramiz. Zapaskan joyiga propan qo'yilgan. Orqa tarafdan qayerda dediz kraskani? Ha, mana shaxlariga bunday kraskasi uchib qolgani uchun endi 2001-yil ancha yil bo'ldi. Ustiga sepilgan, lekin bunday ular uchun emas. Salon super. Chiqol qilingan mashinga. Rezinlari ham bor. Orqa salon oldini mana ko'ramiz. Xo'p. Antiradari bor ekan. Magnitofon qo'yilgan, almashtirilgan. Xo'p, 372 000 km yurilgan probek. İkkita joyiga shuni mayda kichkinadan kraska qilingan, o'sha kraskasi uchib qolgan sababli qilingan. Udar yemagan deyapti aka, boshqa bunday kraska yo'q. Suyagi butun. Aka, uni faqat narx otasiz. Telefon nomeringiz ayting. 99lik 413 43 87. Nexia 2 bor ekan, yili 2009-yil, 1.6 motor, super konditsioner. Metani nechtalik ekan? 90 talik. 90 talik metani bor. Buni ko'ramiz. Xo'p, balonlar holati o'rtacha. Mashinada 50 million deyilyapti. Ana bu iki tarafı, bu taraf bilan, mana bu tarafı, bu taraf kraska qilingan ekan. O'shanda kraska badani qotirilib qolgani uchun asrijit tozalash uchun yangi kraska qilingan ekan bu ham. Lekin udar yemagan deyapti aka. Metani bor, 90 talik temir balon ekan. Xo'p, zapaskasi ham turibdi. Mana ichlarini ham ko'ramiz endi. Super salon chiqol qilingan. Select kiritdi-yu, menga chiqol deb. Buni variant qilsa ham bo'lar ekan, variant yozilsa bo'ladi, super salon. Xo'p, magnitofoni mana sasi radnoy o'ziniki. Necha karra bor ekan? Probegini ko'ramiz. Probegi necha ekan? 163 000 km yurgan probegi. Variant qilsa bo'ladi buni.
50 milyon değil yaptı. Aytıldı. Şarlı savda bugün yok. Geldi şey resler telefon kılıp. Hakikaten telefon numarı zaten. 97'lik. 97'lik. 785. 55-46. Bana 2020 Nexia 3 bor. May ayıga çıkan. 95 değil yaptı. 85 savda bugün al verilmeyken. Rengi ok maşında. 7000 kilometre yürgen. Maşın top. Toza motion va balonlarini ham ko'ramiz. Yangi balon. Sakadiskga qo'yilgan. Ikkinchi pozitsiya motion ekan. Nomer Samarqanddagi. Salonlar xuddi shunaqa o'zi. Yangi motionda zavodga chiqqan. Xo'p. Salonda o'tiraylik. Hamma joy radnoy, qanaqa nima qilinmagan. O'sha. Buni variant qilsa bo'ladimi, faqat naqdmi? Variant ham bo'ladi. Variant qilsa ham gaplashsa bo'ladi, bemalol. Telefon nomerini ayting. 97-lik. 806. 2000. 2000. Oq Nexia 2 bor sotiladigan. Buni ham yili 2009-yil. Soni sachir, gidravlikasi bor, konditsioner yo'q. Metan nechtalik? 100-talik metan baloni bor. Xo'p, mana mashin holati yaxshi turibdi, mana balonlari ham holati yaxshi. Xo'p, mana bu 4 ta eshikda nimasida ichki tarafida kraska bo'lgan ekan. Karoze deydimi, shunaqa narsaga kraska qilingan, udar uchun emas. Mana temir va metan. Xo'p. Zapaskasi ham joyida turibdi. Taglari o'shalar. Shunday ko'ramiz. Ya, qarasak. Xo'p. Saloni prostoy, chiqol qilingan mashinaga podigan bor. Ko'rasizlar. Xo'p. Magnetofon, Hyundai magnetofon qo'yilgan. Bular hamma joyi radnoy. Rüleyem kim var? Nasıl? Probege 90.000 kilometre yazılıyor. Probege özellikle kim hakkı? Halol Probege. Halol Probege 90.000 değil yaptı. Bunu variant kısa buladı mı yok fakat nakt mı? Nakt ha? İyilik deyersiz? Ha. 47'ye vermek ansız. Geliştirip veririz. Veririm. Telefon numarı zaten. 97'lik. 847. 55-01. Nexia 2 bor. Yem yili 2009-yil. Soni sachir. Gidravlikasi bor. Yangi akkumulyator qo'yilgan. Metan nechtalik? 100-talik. 100-talik metani bor. Mana bularni ham ko'ringlar. Mashin butun ramalari ham turibdi. Bir qo'l aytalgan mashina ekan. 55 million deyilyapti. Mana shu yog'iga kraskasi bor. Qolgan joyi hamma joyi hech qanaqa nima emas. Mana baloni ham yangi turibdi. Ko'ramiz. Mashin bir qo'l aytalgan ekan 47 million 700 ga mi berilmadi. Ular endi qari deb qolgan. Endi ko'ramiz. Ya. Xo'p, mana salon super ekan. Orqalardan chiqol qilingan mashinaga. Qolgan joyi radnoy. Magnetofonlar hamma joyi radnoy. Probegi necha ekan? 147. 147.000 kilometr yurgan mashin. Bagajni ham ko'ramiz. Bagaj temir metan, zapaskasi bor, ular joyida. Ular o'sha. Taglari ham o'sha zavodga turibdi. Kraska naqd tegmagan bu yerda. Aka, buni variant qilsa bo'ladimi yoki naqd? Faqat naqd. Telefon nomeringizni ayting. 99-lik. 771. 98-36. Mana Nexia 2 bor. Mokra asfalt rang, yili 2013-yil. Eksport variant ekan. Qozonda aylantirib ko'rsatay, men 1.6 motor bu mashin. Lekin chiroyli qilingan. Xo'p,
şimdi. Birinci aylantırıp ötürek, öteki görmemiz kodunca oynayalım. Balonu yakıştırıp da, halatı. Hop, ben salon görürken bir sek, salon prestoy. Çıkol kılıngan. Bana bir yerdeyim şimdi. Kutlu şuna kadar. Kuyuş böyle yaptınca görünme yaptı. Oho. Ama radnoy turptu maşında. İçlerini koraydık. Bıçak. Audio sistemi başka nasıl olamaz. Radnoy turptu. Probege 104 bin kilometre yürgen. Mecikat kültü var. Probege özündeki halol eken. Ben kapattım koramız. Koradıken bir 1.6 motor. Kansane gidravlikaları var. Metan bor. 100 TL metan? 100 TL metan. Kraskasi javob dedi. Petnolariga ham. 60 deyilyapti. Savdolashaverasizlar. 65 deyilyapti. Savdolashaverasizlar. Yil 2013-yil. Telefon nomeringiz ayting aka. 97-lik. 718. 1790. Nexia 2 bor. Mana yil 2009-yil 45 million deyilyapti. 1.6 motor. Konditsioner gidravlika yo'q. Metan ne işte alıyor ki? 100 TL'lik metanı var. 45 değil yaptı. 40'tan ötse verildi. 40'tan balan sorusalarını verildi bana. Son diye yapıyor. Yağlarını görüyorlar. Yağlar bütün. Fakat değil. Üç ayağını gördülerini görsettim. Balonu yenge tuttu balon. Çarım. Champiro dedim balon eken. Bunu aylantırıp görürken bilsek. Hop. Yani şuna kadar kilo sıra gitti maşin. Maşin'e bir sırama 60% asfijit üçün kraske kılıngan. Udar oldu ki küçükken udarı bölgen iken. Kogunca bütün iken. Salon, prastoy, çıkol kılıngan maşin'e. Hop lan daha sık görürüz. Fakat kuyuş, yoğun halak veriyor. Bar kılıngan Kogan radnoy. Hop. Probege neyim görüyoruz şimdi. Probege 505 bin kilometre yürgen. 505 bin kilometre yürgen. 40'tan balans sorusalarının verildi. Bunu variant kısa bölüldü mü? Yok mu? Fakat nakta böyle telefon numarası da ettin. 93'lik 078 3399 Nexia 2 var iken yeli 2010 yıl. 1.6 motor. Gidravlikası var. Konditsioner özü yok ha? Yok. Hop. Metan neç talik? 80 talik metan balonu var. 50 milyon değil yaptı. 42 milyon savda bugün verilmegen. Bana balonu halatı yakışı. Kraske kanaka? Yuka tepilgen. Yuka bunak asfijit üçün tepilgen. Udar uçunmaz. Hop. Salon süper. Çikollar kılıngan. Laylanı ötelik şu. Bana 1.6 motor. Yani aldın hem kuramız. Yani salon. Salon süper. Çikollar kılıngan. Maşinge. Radnoy hamma joyi bitta magnitofon almashtirilgan. Xo'p. Pulti bor ekan. Oddiyroq bo'lsa ham pulti bor. 247 000 km probeg yurgan. Torpedalarga bunaqa chiqol qilingan. 42 millionga berilmayapti. Shunga qarab savdo qilaverasizlar. Buni variant qilib bo'lmaydi, to'g'ri? Faqat naqd sotasiz. To'lov qiladi. Ha. Bo'ldi, bo'ldi. Mana ular ham butun turibdi. Mana bu narsani yaxshi qo'yilgan ekan. Buni telefon nomeringizni ayting bo'lmasa. 91lik. 91lik. 233. 233. 2090. 27. 91. 91. 50 deyavering. Mana Nexia 2 bor ekan, yili 2009-yil. 1.6 motor, konditsioner gidravlikasi bor. Benzin yuradimi aka bu? Metan 100 TL'lik metanı bor ekan. Hop, maşın. Maşın zor turibdi. Balonu ötese. Hop, nayran ötadigan bo'lsak.
Mana. Bistalik bir tane temir ekan. Zapaskasi ham bor. Moshinimdek ko'ramiz, taglari. Moshin faqatgina mana shu yerga, mana shu qisilgan, mana shu yerga kraska bo'lgan. Qolgan joyiga umuman kraska yo'q. Arda bor. Salon super, chiqol qilingan moshinga. Xo'p, salon super. Ko'raverasizlar, Lacetti bar qo'yilgan moshinga mana. Magnitofon almashtirilgan, Pioner emas, lekin. Probegi necha aka buni? 56100. Magic ari bor. 156 000 km yurgan. Magic ari bor ekan moshinda. Super Magic. Gaplashilaveradi, telefon qilasizlar, bir 45 atrofiga gaplashsa bo'ladi. Variantsa bo'ladimi yo'qmi? Variantdan gaplashsa bo'ladi, bemalol. Telefon nomeringiz ayting. Nomer, telefon nomeri. 99 lik 748 48 72 mana Nexia 2 bor sotiladigan rangi oq bir qoladigan mashin yil 2008-yil soni Strambler propani bor propan bor eksport variant ekan mashin konditsioner gidravlikasi yo'q rangi oq kraskasi toza mashin ekan egasi javob deyapti. Balona holati o'rtacha, endi yomon emas, yaxshi turibdi. Endi ko'ramiz. 60 million deyilyapti, kami bor, 55 ga berilmagan bu mashin. Bir xil aydalgan, o'ziga ishonchi bor, egasini ham. Mashin prostoy saloni, chiqol o'ziniki zavodskoy. Xo'p. Hamma joy radno ekan mashinda. Hech qanaqa yangilik va qo'shimcha qilinmagan. 61 000 km yurgan. Probeg o'ziniki ekan. Halol probeg 61 000. Gaplashaverasizlar mashinga. Zo'r turibdi mashin. Buni variant qilsa bo'ladimi yoki faqat narx haqida sotasiz? Nomeringiz ayting. 97 lik 533 52 26 Nexia 2 bor, seri rang. Yil 2014-yil, 1.6 motor, gidravlikasi bor. Akkumulyator yangimi aka? Akkumulyator ham yangi qo'lingga o'xshaydi. Xo'p, metani bor. Metani bor. Xo'p, mashin mendek ko'radigan bo'lsak, kapotda ozgina kraskasi bor. Mana bu yerda ham ozgina bor ekan. Keyin mana bu yerda kraska bor. Qolgan joyiga javob ekan. Aytilishi bo'yicha ko'raveramiz. O balon, balon holati endi ozgina nika almashtirish kerak. Olgandan keyin almashtirasiz balonni. Xo'p. Metan, istalik, temir ekan, temir balon ekan. Zapaskasi ham endi joyiga turibdi. Xo'p, salonni ko'ramiz. Salon prostoy bunday ham chiqol qilingan. Mashinga hali savdo bo'lmagan ekan, olmiş deb turibdi. Gaplashaverasizlar telefon qilib. Hamma joyi radnoy bunday ham xuddi shunaqa. Mundaqa pulchasi bor ekan lekin. Xo'p, probegini ko'ramiz. Probegi necha aka buni? 149 ming. Halol probeg. Xo'p, bo'ldi. Buni variant qilsa bo'ladi? Variant. Qanday variant? Misol, qanchadir summani boshidan beradi, keyin bo'lib beradi. Yo'q, birdan. Faqat naqd sotasiz. Telefon nomeringizni ayting. 93 lik. 790. 99. 88. 88. Mana Nexia 2 bor. Yili 2016-yil. 1.6 motor. Konditsioner gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan. Akkumulyator ham yangi. Mashin bir qo'l haydalgan, kraskasi ham toza mashin ekan. Mana baloni ham, baloni yaxshi turibdi holati. Aylantirib ko'ramiz.
qanaqa bir nuqson ko'rinmayapti tashqaridan qaraganda. Metan ekan, temir balon metani. Zapas kasi ham yangi turibdi. Salonlarni ham ko'ramiz. Salon super. Bunaqa nikir qilingan pastiga xor qilinmagan. Xo'p, mashin 72 million deyilyapti, gaplashiladi yana. Polni 5 umga qilinganmi aka? Polni 5 umga. Bakovlar elektrichka, mainfon kelyot. Bel. Bular ishlaydimi ular? Ha, ishlaydi. Mana rolni ko'ringlar. Hamma joy ishlaydi, knopkalar. Xo'p, magnetofon kelyot, Malibu richak qo'yilgan. Lasetti bar qilingan mashinga. Mana bu narsa bor, Bakovoyda. Bluetooth'lari bor ekan. Mikrofonlar turibdi. Ha, bo'ldi, mana mikrofonlar. Endi ko'rasiz ekan, ko'rinadi. Gidravlik, mejikari bor mashinada. Qarachi haydaydigan qilinganda mashin. Shuni olasiz, mazza haydaysiz. 98660 km yurgan probegi. Buni naqd sotasiz faqat. Faqat naqd 72 million aytilyapti. Savdo bo'ldimi yo'qmi? Hali savdo bo'lgan yo'q. Telefon qilib gaplashaverasizlar, mashin. Toza mashin, hamma joyi. Mana o'zim ham ko'rdim, zo'r mashin ekan. Telefon nomerini ayting aka. 91. 91lik. 997 96. 997 96. Nexia 2 bor mana. Yil 2016 yil, toza turibdi mashin. 1.6 motor, konditsioner, gidravlikalar joyida. Metan nechtalik? 80 talik metan qo'yilgan, rangi oq, kraskasiga javob. 74 million deyilyapti. Savdolashaverasizlar. Xo'p. Baloni yangi turibdi. Endi yangidan deroq, o'rtacha holati. 60 74 deyilyapti. Bayog'ini savdolashib ko'raverasizlar o'zlaring. Mashin yangi mashin. 16 yupski. Hamma joy radnoy mashinada mana salon. 79 000 km yurgan probegi. Buni variant qilsa bo'ladimi yoki naqdmi faqat? Ha, 15-20 millionlarga kutsa bo'ladi, gaplashilaveradi. Telefon nomerini ayting. 91. 91lik. 229. 99-98. Nexia 2 bor, yili 2015 yil. 68 million deyilyapti, 63 ga berilmagan, savdolashaverasizlar shunga qarab. 1.6 motor, konditsioner, gidravlika bor. Benzinda yurgan mashin, rangi oq. Kraskalari toza mashinda. Qanaqa kraska, petnolari yo'q. Bir qo'l mashin. Mana baloni yangi turibdi. Solid balon ekan. Qo'yilgan. Mashin zo'r holati. Salon super. Chiqol qilinmagan. Oldini ko'ramiz. Ko'radigan bo'lsak oldiga qarang. Bar qilingan. Xo'sh, magnetofon qozonlari hammasi o'ziniki. Radnoy mejikar pulti bor ekan. Rul almashtirilgan. Lasetti rul. Nima? Probegi necha aka buni? 119 000 km yurgan probeg. Bu 5 umga ham qilinganmi aka? 5 umga qilinmagani? Bo'ldi. Telefon nomerini ayting. 99lik. 741 50 06. Buni faqat naqd sotasiz. Bo'ldi. Mana Nexia bor ekan. Delfin svet, ko'k rang, 2009 yili. Sonus Hatcher eksport variant mashin. Gidravlikasi bor, meta o'rnatilgan, konditsioner yo'q. Xo'p, mana mashinni ko'radigan bo'lsak, baloni holati. Us 200 degan balon ekan. Holati yaxshi balonda. Mana mana shu yerda mana shunaqasiga petno bo'lgan, shoq tushgan ekan. Qolgan joyi javob deyilyapti. Bemalol ustani olib kelib ham ko'rsataverasizlar. Xo'p, mana orqasi 100 talik metani bor. Zapaskasi ham joyida. Xo'p, video registratori bor, mana chustitellar qo'yilgan orqaga. Salonni ko'ramiz. Parda bor. Salon prosto ekan, chiqol o'rnatilgan mashinaga.
Mana. Super salon. Şu orkada aylantiriladigan ekan oynani. Oldida mana bunaqa super ekan. Salon. Bunaqani ko'rmagandim lekin oldim. Xo'p. Pioner magnetofon usulli til bilan qilingan. Sidenalar, Lacetti sidena bar qo'yilgan mashinaga. Xo'p, probega. Probeg 231 000 km yurgan. Halol probeg. Yana nimani aytdim? Savdolashaverasizlar, gaplashib. Hali savdo bo'lgan yo'q ekan, shunga qarab telefon qilasizlar. Buni variant qilsa bo'ladimi yo'qmi? Faqat naqdga sotasiz aka. Bu bayaqat. Garchi ular yemagan mashin ko'rinib turibdi. Telefon nomeringizni ayting aka. 97lik 672 91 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